Ha mana eshitdingmi nima deyapti bu? Oldingi ota-bobolarimiz 8 ta 9 talab tug'ishganmi? Nima biza xabarimiz yo'q. So'raganmisiz hech bobongizdan nechta tuqqansiz deb? Ha biz so'ramanmizda buni. Bizani aldab kelishgan ekan ota-onalarimiz. Ha bobolarimiz tug'ib yurgan ekan-ku. Ha? Nechta 8 ta 9 ta tug'ib yurgan ekan. Ana shu aytdimku, bulardan boshlash kerak. O'sha hammasi bularni kommentariyaga oy, nuqtacha, mana bu seriallar, o'zbek seriallari, aynan hammasi bular bitta oiladan bular. Bitta xonaga qamash kerak edi bularni. Dunyo olimlarini chaqirib, robot, raketalar yasaydi-ku, ana shu olimlarni chaqirish kerak edi. Bularni miyan qopqog'ini bittalab ochib o'rganish kerak. Bular borku, bular noyob bular. Bular ko'payib ketishi mumkin, lekin zarari katta bo'ladi. Lekin bularni ko'paytirmasdan ularni o'rganish kerak. Agar kimni qurib yutsa, ularni bitta xonaga qamab, ana shu miyasini, qopqog'ini ochib o'rganish kerak. Yaxshi bir endi ko'p kerak bo'ladi-yo, ana bu lampochkalardan juda ko'p kerak bo'ladi, chunki ular ana shu orasiga o'tib ketganda ular to'g'ri tushunasizlar endi. Biz bilmaymiz, mana bu ota-bobolarimiz tug'ib yurgan ekan. Laylagan bizdan tashlab ketgan ekanda. Hammasi to'g'ri bo'lib chiqyapti-ku mana. Yozaveringlarchi, nima deyapti? Javobinglarni kommentariyada kutaman do'stlar.